mana bu yerda bizga c uch hay sakkiz o ko'rinishdagi umumiy formulaga ega bo'lgan molekula berilgan bu molekulani o'tgan darslarda ham ko'rdingiz aynan mana shu ko'rinish bizda lyuis lyuis nuqtali strukturasi deb nomlanar edi ana endi o'tgan darsda biz aynan mana shu formuladan boshlab bog' chiziqli ko'rinishdagi struktur formulani hosil qilishni o'rgangan edik va buning natijasida bizda mana bunday ko'rinishdagi molekula hosil bo'lgan edi mana bu yerga elektronlarni joylab qo'yishim mumkin va e'tibor qaratsak bizda markaziy uglerod mana bu uglerod mana bu uglerodga to'g'ri kelar edi bundan tashqari yana bitta uglerodimiz mana bu uglerodimiz mana bu nuqtada joylashgan edi va oxirgi uglerodimizni masalan mana bu uglerod deb aytadigan bo'lsak mana bu yerda joylashgan edi ana endi aytib o'tgan edik mana shu struktura ko'rinishida doim biz mana bu uglerodlarda aslida vodorodlar bor deb hisoblaymiz shunchaki bu vodorodlarni chizish bizga noqulaylik keltirilganligi uchun va uzoq vaqt olganligi uchun biz mana shu vodorodlarni chizmas edik xo'sh endi e'tibor beramiz o'tgan darsda ham aytib o'tdim mana bu uglerodlar bitta chiziqqa joylashtirilgan holatda chizilgan ya'ni luis nuqtali strukturasida ammo bu holat xato hisoblanadi chunki bu uglerodlar aslini olganda sp uch gibridlanishga ega har biri sp uch gibridlanishga ega va S3 gibridlanishda esingizda bo'lsa bog' burchagi 109.5 gradusni tashkil etar edi shuning uchun ham biz ularni bitta tekislikda emas balki qandaydir 109.5 gradusga yaqin bo'lgan burchak orasida chizganimiz ma'qulroq edi bu bilan biz molekulaning haqiqiy fazoviy tuzilishini ko'rsatmoqchi bo'ldik ammo hali hamon fazoviy strukturani to'liq ko'rsatib bera olganimiz yo'q chunki bilamiz sp uch gibridlanishga ega bo'lgan molekula masalan meta molekulasini chizadigan bo'lsam uning 4 ta bog'i 4 ta bog'i fazoda teng taqsimlangan ya'ni, yani fazoni teng to'rt bo'lakka bo'lgan natijada e'tibor bersak mana shu bog'larning istalgan ikkitasinigina bitta tekislikka joylash mumkin biz esa barcha chizmalarimizni faqatgina bitta tekislikda amalga oshiramiz masalan biror bir qog'ozda yoki bo'lmasa mana bunday doskada amalga oshirishimiz mumkin xo'sh u holatda mana shu doskada bitta tekislikda qanday qilib butun fazoviy molekulani chizib berish mumkin kelinglar bunga harakat qilib ko'ramiz uning uchun mana bu yerdagi tasvirga e'tibor qaratamiz bu tasvirda aynan shu molekulaning modeli keltirilgan va e'tibor qaratgan bo'lsak mana shu molekulada mana bu uchta uglerod atomi qora rangdagi sharlar bu uglerod atomlari hisoblanadi uchta uglerod atomi bitta tekislikda joylashgan va biz ularni bemalol bitta tekislikka joylashtirishimiz mumkin ekan kelinglar joylashtirib olamiz markaziy uglerodni mana bunday belgilayman markazda joylashgan uglerodni undan so'ng chap tarafdagi uglerodni mana bunday belgilayman va o'ng tarafdagi uglerodni mana bunday belgilayman ular bitta tekislikda joylashganligi uchun ularni oddiy kimyoviy bog'larni qanday ifodalasak shunday bog'lar bilan mana bunday bog'lab qo'yamiz xo'sh endi e'tibor qarating markaziy uglerodga bog'langan kislorod mana bu qizil rangdagi sharcha bu kislorod hisoblanadi bizga yaqinroq turibdi chunki u mana bu yerda e'tibor qaratsangiz bizga qarab chiqib turibdi va shuning uchun ham u ancha katta ko'rinayapti. xo'sh biz mana shu doskadan chiqib turgan atomlarni qanday belgilaymiz degan savolga javob berishimiz mumkinki doskadan chiqib turgan atomlarni doim uchburchakni ichini bo'yagan holatda belgilaymiz ya'ni ichi bo'yalgan uchburchak holatida belgilashimiz mumkin bo'ladi va va bu uchburchakka e'tibor qaratgan bo'lsangiz u doimiy ravishda ugleroddan mana bu uning o'rinbosariga nisbatan kengayib boradi va uning ko'rinishi xanjarga o'xshaganligi uchun mana shu belgilashni xanjarsimon belgilash deb aytish mumkin bo'ladi ana endi mana shu ugleroddan markaziy ugleroddan orqaga chiqib turgan atom mana bu kichkinagina bo'lib turgan vodorod atomini qanday belgilash mumkin degan savolga biz uni chiziqchalar orqali belgilaymiz deb javob beramiz mana bunday holatda va bu yerga vodorodni yozib qo'yishim mumkin bo'ladi demak e'tibor beramiz mana bunday sp 3 gibridlangan atomdagi to'rtta o'rinbosarning ikkitasini doim bitta tekislikka joylaymiz oldingi chiqib turgan o'rinbosarni doim mana bunday ichi bo'yalgan uchburchak ko'rinishda belgilaymiz va orqaga chiqib turgan atomni chiziqchalar orqali ifodalaymiz ana endi keyingi atomga o'tamiz mana bu uglerodga e'tibor qarataylik bu uglerod bizda mana bu yerda keltirilgan va undagi atomlarga e'tibor beramiz mana shu uglerodlar tekisligi bilan bitta tekislikda yotgan atom bu mana bu vodorod atomi hisoblanadi mana bu vodorod atomi va bu vodorod atomini mana bu uglerodga oddiy bog' bilan bog'lashimiz mumkin bu esa mana shu vodorodning mana bu uglerodlar bilan bitta tekislikda joylashganligini bildiradi endi e'tiborimizni mana bu vodorodga qaratamiz bu vodorod ko'rib turganingizdek tekislikdan oldinroqqa bizga yaqinroqqa chiqib turibdi va mana de bu yerda kelishganimizdek bunday atomlarni biz ichi bo'yalgan uchburchak ko'rinishida belgilaymiz mana bunday holatda belgilashim mumkin bo'ladi va bu yerga vodorodni yozib qo'yaman orqada kichkinagina bo'lib turgan mana bu berkinib turgan vodorodni esa biz mana bunday chiziqlar orqali belgilaymiz chunki u mana bu tekislikdan orqaroqda joylashgan xo'sh bu uglerodga e'tibor qaratamiz bu uglerod ham mana bu uglerodlar kabi demak mana bu uglerod ham sp uch gibridlangan edi bu uglerod ham sp uch gibridlangan edi mana bu uglerod ham ana endi sp uch gibridlangan va bu uglerodda ham biz aynan shu usuldan foydalanishimiz kerak xo'sh nima qilamiz deganda e'tibor bering mana bu vodorod aynan mana shu tekislikda joylashgan bu uglerodlar bilan bitta tekislikda joylashgan va uni biz oddiy chiziq bilan oddiy kimyoviy bog' chizig'i bilan bog'lashni amalga oshiramiz ana endi bitta vodorod bizda oldinga chiqib turibdi mana bu vodorod demak uni biz bo'yalgan uchburchak holatida ifodalaymiz eslab qoldingiz doim oldinga chiqib turgan atomni biz bo'yalgan uchburchak ko'rinishda ifodalaymiz ana endi orqaga chiqib turgan atomni doimgidek chiziqchalar ko'rinishida ifodalaymiz va bu atom mana bu vodorod hisoblanadi demak mana bu vodorod orqaga chiqib turibdi molekulalarda biz kelishib oldik uglerodlarni nuqta ko'rinishida belgilashimiz mumkin vodorodlarni umuman yozmasligimiz mumkin bundan kelib chiqadiki agarda biz mana bu molekulani biroz qisqartirsak ya'ni bu molekuladan bog' chiziqli usuldagi strukturani hosil qilsak qanday ko'rinish oladi albatta biz mana bu holatni chizib olamiz uchta uglerodimiz bitta tekislikda joylashyapti agarda bitta tekislikda joylashmaganda biz mana bunday bog'larni chiza olmas edik aynan bog' chiziqli usulda ham ammo ular bitta tekislikda joylashyapti ulardagi vodorodlarni umuman belgilamasligimiz mumkin mana bu vodorodlarni to'g'rimi mana bu vodorodni ham belgilamasligimiz mumkin shuning uchun bizda bittagina o'rinbosar qolyapti bu qaysi o'rinbosar mana bu oh demak uni biz mana bunday holatda ichi bo'yalgan uchburchak ko'rinishida chizib qo'yishimiz mumkin bo'ladi va shu orqali biz molekula strukturasi haqidagi to'liq ma'lumotni bera olamiz qanday ma'lumot beryapmiz bizda uglerodlar soni ko'rinib turibdi qayerda uglerodlar joylashganligini bilamiz bu uglerodlarda nechtadan vodorod borligini bilamiz bundan tashqari mana bu markaziy uglerodda joylashgan ohashning fazoviy jihatdan qayerda joylashganini ham ko'rsatib berdik ya'ni oosh bizga yaqinroq chiqib turibdi buni ko'rsatib berdik o'z Uz o'zidan kelib chiqadiki ohashdan tashqari qolgan vodorod aslida orqada joylashgan mana bu vodorod haqidagi ma'lumotni ham biz bera oldik qanday qilib o'zi bittagina atom oldinga chiqib turadi bittaginasi orqaga chiqib turibdi demak bulardan oldinga chiqib turganini biz chizdikmi qolgani albatta orqaga chiqib turishi kerakda shuning uchun ham mana bu yerda orqaga chiqib turgan atom sifatida biz vodorod bor ekanligini bila olamiz aynan mana shu tasvirning o'zidan xo'sh aslini olganda mana bu propanol molekulasi uchun bunday ko'rinishdagi ya'ni fazoviy ko'rinishdagi chizish unchalik ahamiyatga ega emas chunki agarda xuddi shu molekulaning orqa tarafidan e'tibor qaratadigan bo'lsangiz ya'ni ko'zingizni mana bu yerdan qaratib e'tibor beradigan bo'lsangiz unda vodorod sizga oldinga chiqib turgandek ko'rinadi mana bu ohash esa orqaga chiqib turgandek ko'rinadi va mana bu ikkita guruh simmetrik ekanligini hisobga olib ikkita tarafda hech qanday o'zgarish bo'lmaydi demak bu molekulada ohashni oldinga yoki orqaga chiqib turibdi deb ayta olmaymiz agarda agarda mana bu yerdagi ikkita o'rinbosarda farq yuzaga kelsa unda molekulaning orqasidan qaraganimizda ohash orqaga chiqib tursada mana bu ikkita tarafdagi o'rinbosar o'rni almashib qoladi chunki oldindan qarab turganimizda mana shu holatda chap tarafda turgan o'rinbosar orqadan qaraganda o'ng tarafda bo'lib qoladi shuning uchun ham bizda agarda bitta uglerodda to'rt xil o'rinbosar mavjud bo'lib qolsa bizga aynan fazoviy tuzilish juda ham muhim hisoblanadi bu haqida albatta stereokimyo mavzularida gaplashib o'tamiz ana endi kelinglar boshqa bir moddaga e'tibor qaratamiz mana bu yerda bizga aseton molekulasi berilgan va aseton molekulasining lyuis strukturasi ko'rsatilgan va kelinglar mana shu molekuladan tezlik bilan bog' chiziqli molekulani chizib olamiz mana bunday ko'rinishda işte chizaman mana bunday ko'rinishda hech qanday atomni qoldirib ketmadim deb o'ylayman chunki vodorodlarni chizishimiz shart emas uglerodlarning uchalasini ham chizdim kislorodni ham chizib qo'ydim xo'sh bu molekulaning ikki xil ko'rinishi mana bu yerda ko'rsatilgan birinchisi va ikkinchisi mana bu holatda ko'rib turibmiz demak bizda uchta uglerod hali hamon bitta tekislikda yotibdi de. bitta tekislikda joylashgan ko'rib turibmiz va xuddi shu tekislikda mana bu kislorod atomi ham joylashgan kislorod atomi ham joylashgan vodorod atomlaridan shu tekislikda joylashganlari mana bular hisoblanadi mana bular chunki ko'rib o'tdik o'tgan modelimizda ham xuddi shunday ko'rinish yuzaga kelgan edi va bundan kelib chiqib biz agarda xuddi shu molekulaning fazoviy tuzilishini chizadigan bo'lsak unda kelinglar uglerodlarni avvalambor belgilab olaman markaziy uglerod mana bunday belgilansin chap tarafdagi uglerodni mana bunday belgilayman va o'ng tarafdagi uglerodni mana bunday belgilayman xo'sh ishni boshlaylik markaziy uglerodni mana bu yerga chizib olaman undan so'ng mana bu uglerodlarni chizib olishim kerak bo'ladi va mana bunday xo'sh kislorodni kelinglar qizil rang bilan belgilayman mana bunday holatda va ana endi kimyoviy bog'larni chizsak bo'ldi e'tibor bering bizning bitta tekislikda joylashgan barcha atomlarimizni mana bunday ifodalashimiz mumkin albatta mana bu yerdagi vodorodlarni ham qoldirib ketmaslik kerak mana bu vodorodlar ham xuddi shu tekislikda joylashgan va e'tibor beramiz bitta vodorodimiz mana bu yerda oldinga chiqib turibdi va mana bu yerda ham bitta vodorod oldinga chiqib turibdi bularni ham chizib qo'yishim mumkin mana bunday ko'rinishda bunday ko'rinishda vodorodlarni chizib qo'yishi mumkin oldingi chiqib turgan vodorodlarni albatta bo'yalgan uchburchak ko'rinishda belgilaymiz va orqada joylashgan vodorodlarni kelinglar boshqa rang bilan ifodalayman mana bu yerda joylashgan vodorodlarni chiziqlar orqali ifodalaymiz chiziqlar orqali bu usulda ifodalashni qanday nomlash o'zingizga havola istasangiz chiziqlar va xanjarsimon usul yoki bo'lmasa xanjarsimon va chiziqlar usuli yoki bo'lmasa e, ichi bo'yalgan uchburchak va chiziqlar usuli deyishingiz mumkin asosiy ma'no shundaki ichi bo'yalgan uchburchak ko'rinishida belgilanish bu oldinga chiqib turgan atomni ko'rsatib beradi va chiziqchalar orqali belgilash orqaga chiqib turgan atomni ko'rsatib beradi xo'sh endi mana shu molekulani mana bu yerda qanday ko'rinishiga e'tibor qarataylik xo'sh bu yerda molekula o'zgacharoq ko'rinishda ko'rsatilgan uglerodlarimiz mana bu mana bu deyk, mana bir -bir -bir va bağ, tashkar, mana bu uglerodlar hisoblanadi aytib o'tganimdek mana shu uglerodlar bir biri bilan bog'lanishi va kislorod bilan bog'langan bog' bitta tekislikda joylashgan bundan tashqari mana bu vodorodlar ham mana shu tekislikda joylashgan agarda xuddi shu tekislikni chizishga harakat qiladigan bo'lsak masalan aytish mumkinki bu tekislik mana bunday qog'oz tekisligida deb olishimiz mumkin mana bunday holatda aynan shu tekislikni chizishim mumkin mana mana shu tekislik bizda demak xuddi shu atomlarimiz joylashgan tekislik hisoblanadi endi e'tibor qaratamiz agarda biz agarda biz e'tiborimizni mana, bulsak, mana kuramız, bu yerdan qaratadigan bo'lsak mana bu yerdan ko'zimiz bilan qarab ko'rsak nimani ko'ramiz bizga eng yaqin joylashgan atom bu mana bu atom va mana bu atom bo'ladi kelinglar boshqa rang bilan belgilayman mana bu ikkita atom bizda eng yaqin joylashgan atomlar hisoblanadi va ularni biz mana bu yerda ko'rib turibmiz shuning uchun ham biz ularni ichi bo'yalgan uchburchak ko'rinishida belgiladik va mana bu qog'oz tekisligidan orqada joylashgan atomlarni esa orqada joylashgan atomlarni esa biz chiziqchalar orqali belgiladik va ular bizga eng kichik atomlar bo'lib ko'rinadi chunki uzoqroqda joylashgan atom kichikroq ko'rinadi to'g'rimi va e'tibor beramiz yana asosiy bir qismga e'tibor bering mana bu yerda biz kislorodda umuman mana shu oldinga chiqib turish yoki bo'lmasa orqaga chiqib turishni ishlatmadik va mana shu yerda bir muhim qoidani sizga aytib o'tmoqchiman agarda siz molekulada sp 2 va sp gibridlanishni ko'rsangiz qaysidir atomda mana shu atomdagi istalgan o'rinbosarni oldinga yoki orqaga chiqib turgan holatda chizmang nima uchun sp 2 gibridlanish mana bu yerda sp 2 gibridlanish mavjud sp 2 gibridlanish uchun bizda molekula shakli aynan trigonal planar ko'rinishni egallaydi trigonal planar degani nima edi trigonal planar bu uchburchak tekis degan ma'noni bildiradi ya'ni mana shu ko'rinishdagi gibridlanishga ega bo'lgan istalgan atom har doim bitta tekislikda joylasha oladi u uchun muammo bo'lmaydi qaysi tur atomni oldinroqqa yoki orqaroqqa chiqarish kerakligi ya'ni agarda biz mana bunday molekulaga e'tibor qaratsak masalan bor xlor uch yoki okay, bor ftor uch farqi yo'q bu yerdagi to'rttala atomni bitta tekislikka joylash mumkin chunki bu atom sp ikki gibridlanishga ega ana endi masalan sp gibridlanish bo'lsachi sp gibridlanishdagi atomlar nafaqat bitta tekislikda balki bitta chiziqda yotishadi ularni biz yana bir bor aytib o'taman yoki oldinga yoki orqaga chiqib turibdi deb ayta olmaymiz shuning uchun ham har doim siz mana bunday e belgini ishlatayotganingizdan oldin e'tibor qarating mana shu belgini ishlatib ajratib chiqarayotgan o'rinbosaringiz qanday gibridlanishga ega bo'lgan atomda joylashgan uchta atomga e'tibor qaratamiz e'tibor bering faqatgina sp uch gibridlanishga ega bo'lgan uglerodlardagi o'rinbosarlargina oldinga yoki orqaga chiqib turibdi sp ikki gibridlanishga ega bo'lgan ugleroddagi o'rinbosarlar esa umuman mana bu qog'oz yoki bo'lmasa doska tekisligidan qaysidir tarafga chiqib turgani yo'q demak eslab qolamiz sp ikki va sp gibridlanishda hech qachon mana bu usuldan foydalanmaymiz faqatgina sp uch gibridlanishga ega bo'lgan uglerod o'rinbosarlarinigina oldinga chiqib turganini bo'yalgan uchburchak ko'rinishda işte, orqaga chiqib turganini chiziqchalar ko'rinishida belgilaymiz shuning uchun ham mana bu aseton molekulasida umuman fazoviy tuzilishni ko'rsatishning keragi yo'q chunki e'tibor bering undagi sp uch gibridlanishga ega bo'lgan uglerodlarda faqat vodorodlar bor va vodorodlarni biz bog'chiziqli usulda umuman chizmayapmiz sp ikki gibridlanishga ega bo'lgan uglerodda esa o'rinbosarlarni oldinga yoki orqaga chiqib turishning umuman keragi yo'q